Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan Nasiba Sevgining Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Bugungi matnning nomi Eternal Art Transitory Technology, ya'ni mangu san'at o'zgaruvchan vaqtinchalik texnologiya deb nomlanadi. Dastlab bu matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Technology, texnologiya, suggest, taklif qilmoq, nazarda tutmoq, permanent, doimiy, change, o'zgarish, improvement, o'sish, new, yangi, technique, texnika, strategiya, discover, kashf qilmoq, adapt, qabul qilmoq, society, jamiyat, attempt, harakat qilmoq, revert, oldingi holiga qaytmoq yoki ortga qaytmoq, former oldingi, displace o'rnini egallamoq, horse ot, light chiroq, replace o'rnini egallamoq, lamp chiroq, sound ovoz, movie kino, silent ovozsiz, rapidly tezlik bilan, absolute eski, forward oldingi, march o'sish, ilgarilash, progress o'sish, exist mavjud bo'lmoq, skill qobiliyat, rest upon bog'liq bo'lmoq, knowledge bilim, experience tajriba, skill qobiliyat, creative ijodiy, process jarayon, involve o'z ichiga olmoq, seem tuyulmoq, different boshqacha, farqli, admire havas qilmoq, chariot ikki g'ildirakli arava, depend on bog'liq bo'lmoq, regular doimiy, means vosita, by contrast bundan farqli o'laro, still haligacha, possible mumkin, ehtimol, chapel ibodatxona, be astounded lol qolmoq, magnificence ajoyiblik, fresco devoriy rasmlar, painting rasm, excellence a'lo darajada bo'lgan, ya'ni a'lo so'zni noun shakli, outmoded eski, concerto san'at asari, stepping stone ma'lum bir narsa uchun asos, fundament, consider hisoblamoq, serve xizmat qilmoq, purpose maqsad, invent kashf qilmoq, stand on its own mustaqil bo'lmoq bu ibora hisoblanadi. Distinctive o'ziga xos, o'zgacha. Poor sifati pas, yomon. Imitation so'zini taqlid qilish ma'nosidan tashqari kopiya, nusxa ma'nosi bor. Bu yerda shu ma'noda kelyapti. Goodness yaxshilik, integrity mukammallik, original asl. Matnni tarjima qilishdan boshlaymiz. Technology suggests permanent change and improvement. Texnologiya doimiy o'zgarishni va o'sishni nazarda tutadi. Ya'ni texnologiyada doimiy o'zgarish va o'sish, ilgarilash bo'ladi degan ma'noda aytilyapti. Once a new technique is discovered and adopted, society doesn't attempt to revert to the former technique. Yangi texnika kashf qilingandan keyin va qabul qilingandan keyin jamiyat oldingi texnikaga qaytishga harakat qilmaydi. The automobile displaced the horse, the electric light replaced kerosene lamps, sound movies replaced silent films, and word processors are rapidly making typewriters obsolete. Avtomashina otni o'rnini egalladi. Kerosin lampalar o'rnini elektrik chiroqlar egalladi. Ovozsiz filmlarni o'rnini ovozli filmlar egalladi va word processorlar juda ham tezlik bilan yozuv mashinalarini
eskirishiga sabab bo'lyapti. This forward march of technology is called progress. Texnologiyaning bu oldinga siljishi progress, ya'ni o'sish, ilgarilash deb nomlanadi. In the fine art, such progress doesn't exist. San'at sohasida bunday o'sish, ilgarilash, ya'ni bunday progress mavjud emas. The skill of the artist rests upon knowledge and experience, just as the skill of the technician does. Texnikni qobiliyati kabi, xuddi texnikni qobiliyati kabi, rassomni qobiliyati ham uni bilimiga, tajribasiga bog'liq bo'ladi. But the creative process involved seems to be different, lekin ijodiy jarayon xuddi farqlidek tuyuladi, ya'ni ijodiy jarayon boshqacha, bir-biridan farq qiladi, deyilyapti. Today, for example, one can admire the design of a Roman chariot, but few people would ever want to depend on it as a regular means of transportation. Masalan, bugungi kunda inson, van so'zi bu yerda olmosh ma'nosiga kelyapti, ya'ni inson deb tarjima qilsak bo'ladi, ya'ni birorta insonga ishora qilgan ma'noda kelyapti. Inson roman aravasini dizayniga havas bilan qarashi mumkin. Ya'ni masalan, rasmiga qarab turib havas bilan qarashi mumkin, lekin kam odam, ozgina odamgina doimiy transport vositasi sifatida mana shu aravaga tayanishni xohlaydi. By contrast, it is still possible to walk in the Vatican Sistine Chapel and be astounded by the magnificence of Michelangelo's frescoes. Bunga qarama-qarshi ravishda bu narsa haligacha imkoni bor. Nimaning imkoni bor? Ya'ni Vatikandagi ibodatxonada yurishni imkoni bor va Michelangelo ismli insonda devoriy rasmlarini ajoyibotidan hayratga tushish mumkin. Ya'ni mana bu yerda bitta texnika vositasi berilyapti. Bu texnika vositasiga odamlar tayanmaydi, boshqa bu vositadan doimiy transport vositasi sifatida foydalanmaydi, deyilyapti. Ya'ni texnika sohasida eskirish bo'lyapti. Buning o'rniga boshqa narsalarga tayanishyapti. Lekin san'at sohasida haligacha insonlar uni ajoyibotidan hayratda qolishyapti. These paintings have an excellence that will never become outmoded. Bu rasmlarning shunday a'lolik darajasi borki, ya'ni bu rasmlar shunchalik yaxshiki, ular hech qachon eskirmaydi degan ma'noda aytilyapti. A work of art, whether it is a painting by Titian or a concerto by Mozart, is not a stepping stone to something else that will someday be considered better. San'at asari, ya'ni u Titan ismli insonni rasmi bo'ladimi yoki Mozartni musiqa asari bo'ladimi? Bu narsa keyinchalik yaxshiroq hisoblanishi mumkin bo'lgan biror narsa uchun asos bo'lmaydi, deyilyapti. Masalan, mana bu arava keyinchalik undan ham yaxshiroq bo'lgan birorta transport uchun asos bo'lishi mumkin, lekin bu narsa san'at asarida bunday emas. Bu san'at asarlari o'zidan keyingi yaxshiroq biror narsa uchun asos bo'lib, fundament bo'lib xizmat qilmaydi degan ma'noda aytilyapti. It is not like the vacuum tube which served its purpose well enough until the transistor was invented. U xuddi vakuum trubaga o'xshamaydi, ya'ni o'zini xizmatini, maqsadini bajarib, keyinchalik tranzistor kashf qilingungacha ishlatilgan vakuum trubaga o'xshamaydi, deyilyapti. Each artwork stands on its own distinctive for all time. Har bir san'at asari o'zi mustaqil hisoblanadi va har doim distinctive, ya'ni boshqalaridan ajralib turadi, o'ziga xoslikka ega bo'ladi, deb aytilyapti. Even poor imitations cannot damage the goodness and integrity of the original.
Hattoki nushalar ham, ya'ni kopiya birorta asarni kopiyasi ham original variantni mukammalligini va yaxshiligini damage qila olmaydi, ya'ni bunga zarar yetkaza olmaydi degan ma'noda damage so'zi kelmoqda. Demak, bu matn bilan ham tanishib oldik. Haqiqatdan ham bu matnda san'atni manguligi, ya'ni san'at asarlari doim o'zini ajoyibotini saqlab qolishi, ancha oldin yaratilgan bo'lsa-da, haligacha insonlar ularni ajoyibotiga lol qolishlari aytilyapti, lekin texnologiya sohasida esa doimiy o'zgarishlar bo'lishi nazarda tutilyapti. Demak, multiple choice savollari bilan tanishamiz. We understand from the passage that Michelangelo's frescoes. Matndan shuni tushunamizki, Michelangelo'ning devoriy rasmlari eng so'nggi texnologiyani ishlatgan holda yaratilganligi aytilmadi. Texnologiya asrida qadriga yetilmaydi. Deyilyapti. Yo'q, texnologiya asri bo'lsa-da insonlar qadriga yetishi, uni ajoyibotiga lol qolishlari aytildi. Keyingi yaxshiroq asarlar uchun asos bo'ldi deyilyapti. Yo'q, san'at asarlari o'zidan keyin yaratiladigan undan ham yaxshiroq asarlar uchun fundament asos bo'lmaydi deb aytildi. Bir kun kelib o'zining sifatini yo'qotishi haqida ma'lumot berilmadi. Will not be discarded by the creation of similar works. Ya'ni xuddi shu kabi asarlar yaratilishi natijasida will not be discarded, ya'ni baribir o'zini muhimligini yo'qotmaydi deyilyapti. Bu javob to'g'ri javob bo'ladi, chunki matnda ham ko'rib o'tdik. Butun matnda shu narsa tushuntirilyapti. O'zini distinctive, ya'ni o'ziga xosligini saqlab qolishi aytilyapti. Mana bu yerda esa keyinchalik yaratiladigan yaxshirog'i uchun asos bo'lmaydi deb aytilyapti. Va mana bu yerda ham aynan mana shu freskolarga nisbatan bular bu rasmlar hech qachon eskirmaydi deb aytilyapti. Demak, yaxshirog'i yaratilsa ham baribir bular muhimligini yo'qotmaydi degan ma'noda ijobi to'g'ri javob bo'ladi. The main focus of the passage is that matndagi asosiy ma'no a work of art retains its value forever while a technological product is subject to replacement by a better version. San'at asari abadiy o'zini qiymatini saqlab qoladi. Texnologik mahsulotlar esa yaxshiroq varianti bilan almashtiriladi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. O'zi mana bu sarlohadan ham xuddi shu ma'no chiqib turibdi. Odatda sarloha butun matnga ishora qiladi. Butun matn ma'nosini ochib beradi. Matn sarlohada ham san'atni mangu abadiyligi, texnologiyani esa o'zgaruvchanligi aytilyapti va butun matnda ham shu narsa tushuntirib berildi. Demak, A javobi to'g'ri javob bo'ladi. San'at sohasida o'sish, ilgarilash tezroq bo'lishi solishtirilmadi. Ko'plab texnologik rivojlanishlar uchun tranzistor asos bo'lganligi aytilmadi. Insonlarni pul sarflashi haqida ma'lumot berilmadi. Texnik asarlarni yaratish uchun san'at asarlarini yaratish uchun turli xil texnikalar bir kun kelib eskirishi aytilmadi. Demak, A javobi eng to'g'ri javob hisoblanadi. It is clear from the passage that matndan shu narsa aniqki, the move in technology is always forward. Texnologiya sohasida har doim oldinga siljish bo'ladi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda ham aytib o'tilyapti. This forward march of technology is called progress, ya'ni
Texnologiyadagi bu oldinga siljish progress hisoblanadi, o'sish hisoblanadi deyilyapti. Demak, texnologiya sohasida doimiy oldinga o'sish bo'ladi. Demak, A javobi to'g'ri javob bo'ladi. San'at asarlari insonga ko'proq muhimligi aytilmadi. Ya'ni san'at asarlari bilan texnologiya qaysi biri muhim? Bu narsa solishtirilmadi. Ba'zi bir insonlar oldingi davrlarga qaytishga moyil bo'ladi deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. Aksincha, insonlar bitta yangi texnologiya yaratilsa, o'sha yangisini ishlatadi, eskisiga qaytmaydi deb aytildi. San'at asarlarini, kopyalarini yaratish osonligi aytilmadi. Osonmi, qiyinmi? Bu haqida ma'lumot berilmadi. Hech kim Michelangelo'dek devoriy asarlarni yaratmadi, deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. Faqatgina bu freskolardan ko'ra yana ham yaxshiroq asarlar yaratilganligi bilan bu devoriy rasmlar o'zini muhimligini yo'qotmasligi aytildi. Demak, A javobi eng to'g'ri javob hisoblanadi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.